Bilmasak eng yangi aqliy iqtidorli sistema AI'ninki Grok degan sistemasida e'lon qildi. O'tganlarda biz hammamiz ChatGPT'ni anglab kelgan tushunami? Endi bu qitim Elon Musk o'zi ayrim bir shirkatda bu Grokni e'lon qildi. Unda bu zot qanchalik yomon, qanchalik iqtidor bor deganni bir anglab baqlar. Niho. 你好呀，今天过得怎么样？有没有什么想和我聊聊的呀？你觉得人生的意义是什么？人生的意义对于每个人来说可能都有所不同。有些人认为人生的意义在于追求个人的成长和发展，不断提升自己的能力和智慧。还有人觉得在于创造和留下有价值的东西，为社会做出贡献。也有人觉得人生的意义在于建立深厚的人际关系，与亲朋好友分享爱与关怀。人生的意义可以是多种多样的，它取决于个人的价值观、信仰、经历和追求。你是怎么看待人生意义的呢？或者你有没有特别看重的事情，觉得那就是人生的意义呢？ Qaranglar, savol so'rasam, men javobni berib, kaynidan yondirib, mendan savol so'rayotdi. Seningcha bu qandaqdir, sen qandaq qaraysan deb. Buningdan biri biz aqliy iqtidorlik deb masalan Xiaomi to'shu, Alminiki Siri, onun kendini şavdu diyendeki neslerini işiltip bakkan toxşunamı? Aqliy iqtidor jinin deb. Lekin ular bir kalvatli. Hesapda ular avazlık tizginakdi. Biz neyim desek, şunu qilibdi, faqat qaydiyenşilsek, diyenşini açdı, ettisek, itdi, avazını yuqori ko'tardi. Ma'nunda kishi yo'qdi. Endi mavu haqiqiy aqliy iqtidor desak bo'ldi buni. Endi buni bilan telefonga tushirib olsanglar, kechich paranglasha olasizlar-chu. To'xtamay gapning oxiri tugamaydi. Navbatdan paranglashgandan qarab paranglashib qildi. Endi bu yerda Elon Musk, mayli Tesla, SpaceX qaysi shirkatlar bo'lsin, dunyodagi eng katta aqliy iqtidorli mushundaq shirkatlarning boshlamchisi shunami? Bu ChatGPT, OpenAI degan shirkatlar eng dastlab bo'lsa birlikda qilgan. Lekin bu sun'iy aqliy iqtidorning insoniyatning keyingi taraqqiyotiga aks ta'siri va cho'qim zavollik yuzlanishi mumkin deb buni qarshi turgan. Bu shirkatdan ayrilib chiqib ketgandan keyin buni qarshi turib, o'zi ham bu Grok degan narsani ijod qilib, hozir bozor soldi. Uning ustiga butunlay haqsiz aytib o'tibdi. Qaranglar, ChatGPT 4.0 hozir haq bo'lib ketgan-ku, biz normal ishlatolmaydi uni. Endi Elon Muskning butunlay haqsizga bozorni o'ltadi degan gap. Endi boya men ishlatganda sizlarni tushirib ishlasanglar paranglashish har qanday bir savol, masalan, burun Baydu qilgan narsalardan tortib hammasini so'rsanglar, deb biralaydi, jubar yozib biralaydi, rasmlarni o'zgartirib biralaydi. Hatto balanglarning topshirig'ini bilmasanglar so'rasiz bo'ldi. Balanglar o'zi so'rsinmi, sizlar so'rsanglarmi, boya mening degan gapimninki pek o'lchamlik emas, davlat tili mis qildinglar. Oshnimi normal tunyapti-ku. Davlat tili pek o'lchamlik bo'lsin, normal tunib, shunga normal javobni qaytara oladi. Endi lekin mening boya ishlatganim bu Elon Musk chiqargan Grok emas. Endi bu yerdagi Grok deymiz, ChatGPT deymiz, nurg'un chet el kelganimizni biz ishlatolmaymiz, bu yerda normal ishlamaydi. Uning uchun biz ishlasakmi ancha mos kelib ketmaydi. Davlatimizning sun'iy aqliy iqtidor texnikalarini taraqqiy qilib nurg'unlar chiqdi. Bu to'g'risida nurg'unlarni ishlatib boqqansizlar. Men ishlatganning ichida birsi haqsiz, butunlay haqsiz. Ikkinchisi eng yaxshisi deb qaraganim, mana shu Douba. Bu Douinning o'zi chiqargan sun'iy aqliy iqtidorli shunday programmasi. Boya ishlatganim shu butunlay haqsiz, ham nihoyat ishonchli. Yoqtiradigan do'stlar tushirib ishlatib boqsanglar bo'ldi. Qolgan app qashda bir qism applar qaragan haqiqatan yaxshi gap.